aziz do'stlar, Rossiya Federatsiyasi uchun avtobus reyslarimiz qatnovi davlat tomonidan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, bizda posадка jarayonlari bo'lib, yo'lovchilarimiz joylashib olishgan. Har bitta yo'lovchimizni avtobusga chiqarishdan oldin ularning olingan biletlari skanerdan o'tkaziladi, so'ngra avtobusga qo'yiladi. Hozir oldi tomonda, orqa tomonda yo'lovchilarimiz joylashib olishgan. Keling, ulardan qisqacha ma'lumot olamiz. Şuna video kameraçı mı olayım? Qani, Rubl qilmaganlar. Qayerga ketasiz? Sankt-Peterburg. Biletlarimizni narxi necha bo'ladi? Bilet narxi Toshkent Qozon yo'nalishi bo'yicha 715 ming. 715 mingga xarid qildingiz, to'g'rimi? Muhim qonuniymi ekan? Oldin avtobuslarimizdan foydalanganmisiz? Birinchi marta avtobus. Birinchi martami bu? Qulayliklari hozir yoqaysizmi sizga? Hozircha yoqmaydi. Normal. Boshqalarga ham tavsiya qilarmidingiz? Albatta. Rahmat sizga. Yaxshi yetib oling. Rahmat. Sizga yoqayotgan tilayman. Rahmat sizga. Qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Agarda sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan avtobus reyslarimizdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, bizning manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonchli raqamlarga bog'lanib, masofadan turib joyingizni biroq qo'ying. Bizni kuzatishda davom eting.